O'zbekistonning Parijdagi elchixonasi Fransiya Amaliy geosiyosiy tadqiqotlar instituti bilan hamkorlikda davra suhbati o'tkazdi. Unda mamlakatimizdagi tub islohotlar, tashqi siyosatdagi ustuvor jihatlar, mintaqaviy xavfsizlik va bo'lajak prezident sayloviga tayyorgarlik masalalari muhokama qilindi. Tadbirda Fransiya parlamenti, mudofaa vazirligi, mamlakatdagi ilmiy doiralar, jumladan Milliy tadqiqot markazi, Sharq tillari va sivilizatsiyalari milliy instituti mutaxassislari ishtirok etdi. Mamlakatimizdagi keng ko'lamli va demokratik islohotlar, fuqarolik jamiyati institutlarining rolini mustahkamlash va inson huquqlari himoyasi, barqaror ekologik rivojlanishga qaratilgan yangi O'zbekiston strategiyasi tahlil etildi. 24-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan prezident saylovlariga tayyorgarlik masalasi muhokama markazida bo'ldi. Siyosiy partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlar Yangi saylov kodeksining asosiy jihatlari haqida ishtirokchilarga batafsil ma'lumot berildi. Ta'kidlanishicha, saylovda qariyb 50 mamlakat va o'nlab xalqaro tashkilotlardan, shu jumladan Fransiyadan ham kuzatuvchilarning ishtiroki kutilmoqda. O'zbekistondagi tub islohotlar, tashqi siyosatning ustuvor yo'nalishlari, mamlakatning mintaqaviy xavfsizlikni ta'minlashdagi roli va ahamiyatiga bag'ishlangan davra suhbatida biz o'zimizni qiziqtirayotgan juda ko'plab savollarga javob oldik. Fransiya O'zbekistonning mintaqada ishonch va hamkorlik muhitini yaratish borasidagi sa'y-harakatlarini qo'llab-quvvatlaydi. Biz mamlakatdagi hamkasblarimiz, tahlil markazlari bilan aloqalarni yo'lga qo'yishdan manfaatdormiz. Bo'lajak prezident saylovlari bu O'zbekistonning keyingi taraqqiyot yo'li va kelajagini belgilab beradigan o'ta muhim siyosiy voqea. Shu bois xalqaro hamjamiyat va Fransiya ham bu jarayonlarni katta qiziqish va e'tibor bilan kuzatmoqda. Fransiya so'nggi yillarda O'zbekistondagi rivojlanishlar, o'zgarishlar, siyosiy, sud huquq va ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda amalga oshirilayotgan muvaffaqiyatli islohotlarni diqqat bilan kuzatib bormoqda. Inson huquqlarini himoya qilish sohasidagi ijobiy yangiliklar tahsinga sazovor. Fransiya hukumatining Markaziy Osiyo mintaqasiga e'tibori yuqori. O'zbekiston esa o'zining iqtisodiy, demografik salohiyati qolaversa, strategik nuqtai nazardan ham mintaqada xavfsizlikni ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Davra suhbatida ishtirokchilar mamlakatimiz tashqi siyosatining ustuvor yo'nalishlari, ayniqsa Markaziy Osiyoda yaxshi qo'shnichilik aloqalarini mustahkamlashga qaratilgan chora-tadbirlar bilan yaqindan tanishdilar. Yig'ilganlar O'zbekistonning mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirish tashabbuslari haqidagi filmni katta qiziqish bilan kuzatishdi.